Kelin tomonidan hech nima olmayman, hamma yoqda o'zim qilaman degan kuyov bolalar uchun 12 talik stol-sullarimizga katta chegirma e'lon qilinibdi. Eng arzoni 3 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Xo'p, bunimiz fasoniga keladigan bo'lsak, monika fason bo'ladi. Taglari, ya'ni oyoqlari обычный bo'ladi. Xonani razmeriga keladigan bo'lsak, 320 ga 120 bo'ladi. Summasiga keladigan bo'lsak, 6 million 200 ming so'm bo'ladi. Orqalarida pardalarigacha bo'ladi. Bonus tariqasida mana bunday to'shagini bonus qilib qo'shib berishadi. Hammasiga shunaqa berishadi. Eng qizig'i material yong'oqdan bo'ladi. Undan tashqari xuddi shuni monika fason, undan tashqari qoplama bo'ladi. Oyoqlari ham gulli, qo'lda o'yilgan bo'ladi. Summasiga keladigan bo'lsak, 6 million 800 ming so'm bo'ladi. Bambuk fasonimiz bor. Hamma yo'g'i bir xil bo'ladi. Summasiga kelsak, 6 million 200 ming so'm bo'ladi. Yo, menga boshqacharoq fasoni kerak desalar, qoplamali monika fason bo'ladi. Oyog'i обычный desalar, summasiga keladigan bo'lsak, 6,5 million so'm bo'ladi. Yo, menga shohona fason desalar, bunimiz bor. Bunisi narxi 7,5 million so'm bo'ladi. Orqasida pardasi 2 ga bo'lingan kerak desalar, buni summasiga keladigan bo'lsak, 6,5 million so'm bo'ladi. Bu narxlar ichida Andijon shahri bo'ylab dastlabki mutlaqo bepul, qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda foydasidan oldim desalar, albatta mana bunday to'shakchalarni bonus qilib berishadi. Orqasida hammasini pardalar bo'ladi, hammasini materiali yong'oqdan bo'ladi. Agar xohlasangiz baqateradan qilib berishadi. Hammasini narxini 500 ming so'mdan tushirib berishadi. Ko'rinishi shunaqa bo'ladi. Kimgadir shunaqa 12 talik stol-stullar kerak bo'lsa, undan tashqari akalarimiz 6 talik, 8 talik, 10 talik, 24 talik, 32 talikgacha zakaz asosida hisob berishadi. Biz turgan joy Andijon Jahon bozoridagi Abduqodirlar joyida turib zakaz berish mumkinmiz. Nomerlarni pastda qoldirdik.